assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar bugungi siz bilan tarix darsida o'rganadigan mavzuimiz turkistonda bir ming to'qqiz yuz o'n oltinchi yilgi voqealarning ahamiyati va oqibatlari deb nomlanadi va mavzumizni o'rganishimizda bir ming to'qqiz yuz o'n oltinchi yillarda dunyo tarixida qanday voqea bo'layotganligiga bir esga olsak dunyoda dunyoni bo'lib olish uchun bir ming to'qqiz yuz o'n to'rtinchi yilda shunday bir siyosiy ittifoqlar paydo bo'lgan ediki bu ittifoqlar du bo'lingan dunyoni qayta bo'lib olish uchun kurash boshlashgan edi bu ittifoqlar birinchisi antanta ya'ni dunyoning qudratli davlatlari hisoblangan o'sha davrdagi angliya fransiya va rossiya imperiyasi davlatlari ittifoqi edi ikkinchi ittifoq esa uchlar ittifoqi deb nomlanib bu ittifoqqa germaniya avstriya vengriya va ve italiya ittifoqlari kirgan edi ayni shu birinchi jahon urushi arafasida o'rta osiyo xonliklari ya'ni buxoro amirligi xiva xonligi qo'qon xonliklari rossiya imperiyasi tarkibida edi ayni shunday bir vaziyatda rossiya birinchi jahon urushiga ishtirokka kirgan edi rossiya imperiyasining bir siyosiy jarayondagi holatini bir ko'z o'ngimizga olsak ya'ni birinchi jahon urushi ishtirok etayotgan rossiya imperiyasini tobora holdan toydirmoqda edi ya'ni rossiya imperiyasi harbiy harakatlar chog'ida harbiy jihatdan ham moliyaviy jihatdan ham iqtisodiy jihatdan ham unchalik tayyor emas edi shunday bir harbiy harakatlarda o'n minglab askarlar jangda qurbon bo'ldilar talbasiga tushgan rossiya oliy bosh qo'mondonlik shtabi harbiy vazirlikdan armiya ehtiyojlari uchun salmoqli miqdorda mu kuch ajratish zudlik bilan talab etilayotgan edi shunday bir vaziyatda rossiya imperiyasining podshosi nikolay ikki bir ming to'qqiz yuz o'n oltinchi yil yigirma beshinchi iyun kuni turkiston sibir va kavkaz hududlaridan o'n to'qqiz yoshdan qirq uch yoshgacha bo'lgan erkaklarni harbiy safarbarlikka e'lon qilindi harbiy safarbarlik chog'ida turkiston sibir kavkaz hududlarida istiqomat qilayotgan yevropalik aholi asosan harbiy jang uchun safarbarlik qilingan bo'lsa aynan o'n to'qqiz yoshdan qirq uch yoshgacha bo'lgan o'rta osiyo aholisi front ortida xizmat uchun jalb qilindi va belgilangan miqdorda har bitta hududdan harbiy safarbarga chaqirish sonlari aniqlab olindi majburan sirdaryo viloyati zimmasiga sakson yetti ming odam jamlab berish samarqand viloyatiga esa o'ttiz sakkiz ming farg'ona hududiga esa ellik ming askar to'plab berish vazifasi yuklatilgan edi bu vazifani yuklash va bajarish chog'ida mahalliy aholi tomonidan bu bajarilishi kerak bo'lgan qarorni mardikorlik deya e'lon qilindi va shu narsaga alohida e'tibor qaratishimiz kerakki hurmatli o'quvchilar agarda diqqat bilan e'tibor qaratsak majburan majburiy ravishda yig'ish boshlandi ayni shunday bir vaziyatda mahalliy ma'murlarning o'zlariga biriktirilgan vazifalarni noqonuniy yo'llar bilan bajarilishi mahalliy aholi o'rtasida e, norozilik harakatlari kelib chiqishiga sabab bo'ldi ya'ni qanday noqonuniy yo'llar birinchi navbatda mahalliy aholi ichida boy qatlamning bittayu yagona o'g'li farzandi bo'lsa pul evaziga mardikorlikka olish ro'yxatidan olib qolindi xalq orasida tobora norozilik harakatlarini keltirib chiqargan asosiy voqealardan biri mahalliy aholini majburan mardikorlikka olish masalasi qo'yildi va mahalliy ma'murlar bu ro'yxatni shakllantirayotgan vaqtlarida umuman o'zlarining biriktirilgan vazifalariga ma's'uliyatsizlik bilan qarashdi va korrupsiyaga yo'l qo'yishdi poraxo'rlikka yo'l qo'yishdi agarda boy oilaning farzandlari soni o'ntagacha yetgan bo'lsa ham boy oila farzandlaridan mardikorlikka olinadigan ro'yxatlardan ularning familiyasi ismi topilmadi ana shunday bir vaziyatda mahalliy aholining oddiy nochor dehqon mardikor chorakkor aholi o'rtasida belgilangan ro'yxatda bitta boquvchisi bo'lsa ham ular ro'yxatga kiritilgan edi ayni shunday bir vaziyatda norozilik harakatlarining eng asosiy uh, voqealari xo'jand shahrida boshlangan bo'lsa keyinchalik bu jarayon samarqand hududiga va o'sha turkiston bo'ylab yoyila boshlandi mardikorlikka olish ro'yxatlarida shakllangan norozilik harakatlarining eng dahshatli va eng asosiy norozilik harakatlari kuchaygan joy bu jizzax bo'ldi aynan o'sha jizzax hududida norozilik harakatlari juda katta avj ga chiqib qo'zg'olon darajasiga da yetib bordi shu narsaga alohida e'tibor qaratishimiz kerakki norozilik harakatlarida ayollarning kurashlari ham alohida o'rin tutdi ayollar masalan bitta misol bilan diqqat bilan e'tibor qaratsak o'tgan darslarimizda siz aynan bir ming to'qqiz yuz o'n oltinchi yillardagi mardikorlikka olish mardikorlikka qarshi isyonlar mavzularini o'rganib o'tdingiz aynan shu şu mavzularda shunaqa da, bir voqea keltirib o'tilgan ediki toshkent shahrining beshyog'och dahasida mardikorlikka olish va mardikorlikka majburlab olib ketish masalasi bo'yicha harbiy politsiya tartiboti kelganida bittagina yagona boquvchisi bo'lgan rizvonbuba ahmadjonova o'z o'g'lini bermaslik uchun va o'sha o'g'lini saqlab qolib boquvchisini o qolish uchun norozilik harakatlari uchun chiqqan edi ayni shunday vaziyatda rizvon bubi ahmadjonovga qarata harbiy politsiya tartiboti bilan kelgan insonlar o'q uzishdi va bu esa toshkent shahrida ayollarning norozilik harakatlarini ko'tarishiga olib keldi shu yuqoridagi har bir tartiblar asosan bizning bir ming to'qqiz yuz o'n oltinchi yilda turkistonda bo'lib o'tgan voqealarning asosiy ahamiyatli tomoni nimada edi birinchi navbatda milliy ozodlik harakati edi chunki turkistondagi yashayotgan aholining jabr zulmi ezilishi va haddan tashqari vazifalarning ko'p yuklatishi mahalliy aholining istiqlol uchun kurashishiga mustaqillik uchun kurashishiga sabab bo'lgan edi va shu bilan birgalikda uyg'unlashib ketgan edi va bu qo'zg'olonning mag'lubiyat sabablaridan nimani eslashimiz mumkin siz agarda kitobingizni to'qqizinchi sinf o'zbekiston tarixi darsligini o'ttiz ikkinchi mavzusini ochib siz cayda, ki, nəbətdə, okuqca, əsasən, bir yuz yettinchi betini ko'radigan bo'lsangiz aynan shu joyda nima sababdan norozilik harakatlari mag'lubiyatga uchraganligi keltirilgan sababi shuki birinchi navbatda hurmatli o'quvchi asosan turkiston aholisi norozilik harakatlarida birdamlik va və bir vaziyatda isyon ko'tarish amalga oshirilmadi ikkinchidan mahalliy aholining oddiy quyi qatlami dehqon chorakkor hunarmand savdogor qatlamlari isyon ko'tardi ular harbiy taktikadan unchalik darajada bilimga ega emas edi va qurollari ham oddiygina ish qurollari tayoq ketmon belkurak qilich nayza kabi shakllangan qurollardan foydalanishdi va bu nimaga olib keldi birinchidan bir ming to'qqiz yuz o'n oltinchi yildagi isyon aholi qo'zg'olonda qatnashgan jizzax atrofidagi qishloqlar yondirib yuborildi aynan boya eslab o'tganimizdek jizzax qo'zg'oloni juda qattiq isyonlarga sababchi bo'lganligi va jizzaxda juda ko'p odamlar qurbon bo'lganligi hattoki uysiz qolganligini biz ko'rishimiz mumkin ikkinchidan qo'zg'olon yoz faslida bo'ldi bilamizki har birimiz bahor va yoz fasllarida asosan dehqonchilik qiladi mavzumizga dehqonchilikning ahamiyatli tomoni nimada degan savol tug'ilishi mumkin albatta hurmatli o'quvchi siz o'ylagandek asosan o'sha davrlarda bizning davlatimiz agrar davlat edi ya'ni qishloq xo'jaligiga asoslangan asosiy aholining daromadi yerdan daladan kelardi yoz vastida bo'lganligi sababli isyonni ko'plab mahsulotlarning nobud bo'lishiga va buning ustiga bir ming to'qqiz yuz o'n olti o'n yettinchi yillardagi qish uchun g'amlanadigan zaxiraning yo'q bo'lishiga olib keldi bu esa mahalliy aholining o'rtasida ocharchilik qurg'oqchilik bo'lishiga sabab bo'ldi uchinchidan esa qo'zg'olon natijasida aholi orasida ko'plab odamlar qurbon bo'ldi shu narsani alohida e'tiborga olishimiz kerakki ayni isyon davrida ko'plab olti yuzga yaqin odam o'ldirilgan bo'lsa yuzlab odamlar uysiz joysiz qolgan bo'lsa va uch yuzlab odamlar boshqa yurtlarga ko'chib ketishga majbur bo'lishdi va bugungi mustaqillikka erishish uchun jonini fido qilgan insonlar tarixini mana biz siz bilan bugungi darsimizda o'rgandik tarix bu o'zlikni anglash tarix bu kelajakni yaratish albatta siz tarixni bilsangiz kelajakni o'rganasiz mana shu joyda hurmatli o'quvchi siz o'zingizni sinashingiz uchun bizning kitobimizda darsligimizda aynan shu mavzu asosida berilgan mavzumiz oxiridagi savol va topshiriqlar uchun jumlasida keltirilgan savollarni daftaringizga yozsangiz va javoblarni tahlil qilsangiz kelgusi darslarimizda siz bilan bu javoblarini tahlil qilib o'rganib o'tar edik hurmatli o'quvchi bugungi siz bilan o'tgan mavzumiz yuzasidan savol va topshiriqlar rukuniga e'tibor qaratsangiz aynan bugungi mavzumiz bo'yicha berilgan ma'lumotlarni yanada to'liqroq egallaysiz va yanada tahlilni o'rganib nima sababdan bu isyonlar kelib chiqqanligi oqibatlari ahamiyati nimaga olib kelganligini bilib olasiz degan umiddamiz va kelgusi darslarimizda aynan shu savollar orqali sizning bilimingizni sinab ko'rishga harakat qilamiz xayr omon bo'ling kelgusi darslarda ko'rishguncha